Bunu işte Amerika diliyle kurup gelip yapmıştık. Beşere karavulla korkuşadı bize de. Bu dargahı kopartıp etken de haram ayağımla basış gereğmez diyordu. Adam neçin maratıba külse o şey spektakl devam edi. Demek üçüncü pul doluydu. Kandaya kılışken? Yani Türkiye'nin seriallarını gördük, yani ayarlı gördük. Bizden halka münakalarını korsatıp olmadı. Ben buna karol hayatta oynamayacaktım. Niye var ya? Sat var dedi. Ne dedim? Ben ismimden çıkıp gitti. Fonograma gibi nasıl batıyız kanaka? Ovası bulsa aşırıcı buluş gibi. Assalomu alaykum, hurmatli tele tomoshabinlar va yonimizdagi afsonalar ko'rsatuviga xush kelibsizlar. Kelinlar qo'zg'aloni kinosi ekranlarga chiqqandan keyin ko'plab aktyorlar va kinoaktrisalar mashhur bo'lib ketgan, aynan shu kinoda rol ijro etganlardan. Lekin shu kinoda bir epizodik rolni ijro etgan aktrisa ham bor edi. O'sha epizod orqali ular juda ham mashhur bo'lib ketgandilar. Esingizda bo'lsa, aynan o'g'illarini muammosi bilan kelgan qahramonimiz. Ularga o'z vaqtida aynan Klara Jalilovani rolini taklif qilishgan Kelinlar qo'zg'aloni kinosida, lekin ular rad javobini berishgan. Nima uchun? Bularning hammasini bugun o'zida mana shu suhbat orqali bilib olamiz, chunki bugungi qahramonimiz ular xizmat qilib kelayotgan Muqimiy nomidagi teatr bilan yoshlari teppa-teng. Kutib oling, bugungi qahramonimiz O'zbekiston xalq artisti Naima Pulatova. Naima Qudratovna, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaqinda bir kinoaktyor bilan intervyu qildim. Bu Amerika Qo'shma Shtatlarida, Nyu-Yorkda, Manhattan teatrida juda bir mashhur kinoaktyor, Harry Potter rolini ijro etgan Daniel Radcliffe va o'sha yerda shunaqa bir gap ketib qoldiki, teatrni, har bir teatrni o'zini urf-odatlari va irimlari ham bor ekan. Masalan, o'sha teatrni irimlaridan biri bu aktyorni grim xonasi. Bu juda bir avliyo xonadek hisoblanar ekan. MHATda misol uchun Rossiyada hech qachon teatr hududida aktyorga semichka chaqish mumkin emas ekan. Ularda shunaqa bir urf-odat, shunaqa bir qanaqadir irim bor ekan. Pul tushmaydi deyishadi. To'ppa-to'g'ri. Aytingchi, mana siz shuncha yillardan beri xizmat qilib kelayotgan Muqimiy teatrda qanaqadir bir noan-anaviy urf-odatlar yoki deylik irimlar bormi? Bir paytlar nima bo'lgan joy ekan, mozor o'tgan joy ekan. Ancha yillar naridagi gap. Endi biz mana 70 yil misol 41 yilda qurilgan bo'lsa, demak undan oldin mozor bo'lgan. Endi buni irimda bo'lmaydi, bechara qorovullar qo'rqishadi bizada. O'tirish avval ikkitadan qorovul bo'lardi, bittasi ichkarida, bittasi tashqarida o'tirishardi. Kechasidan qanday sunnaylar bo'ladi deb biz ishonmasdik. Endi yechinib tobizi chiqib ketguncha hamma chiqib ketib bo'ladi-yu, ana shu narsani guvohi bo'lganmiz. Ashu bu irimmasu, lekin bu dargohi nima deydi? Qo'partib aytganda harom oyog'imdan bosish kerak emas joyda. Shunday. Sizning rolingizni o'sha Kelinlar qo'zg'aloni kinosidan agarda spektaklga, teatrga agar qaytadigan bo'lsak, u yerda men hattoki esimda ham yo'q. Kim shu rolni ijro etgani? Sizning rolingiz o'sha kelib iltimos qiladigan ayol, shu o'g'limni qo'yib yuboring. Shu sizning o'g'lingizni qo'llarida ekan shu ishlari, shuning uchun yordam qiling. Degan isimda ham yo'q aktrisan, rostini aytsam ismlari ham. Nimaga sizga hech bo'lmasam o'sha spektaklga ham aynan o'sha o'zingizni rolingiz uchun taklif qilishmagan? Yo'q, u spektakl Hamza teatrda qo'yilgan. Muqimiyda emas. Bilaman, uni bilaman, lekin bu juda ham bir siz boshqa teatrda ishlasangiz bu demak siz umuman taklif qilish mumkin emas degani. Yo'q, endi unda unaqa udim yo'q edi-da, bu yerdan borib o'tga o'ynash unaqalar yo'q edi. Tushunarli. Bilamiz, butun dunyoda ko'proq qiziqish kinoga, teatrga unchalik emas ko'plab davlatlarda. Lekin har xil davlatlar
har xil strategiyalar qilishga harakat qilishadiki, ko'proq ayniqsa yoshlarni teatrga jalb qilish uchun. Masalan, yaqinda bir Barselonaga bordim, u yerda Teatr Nyu degan bir teatrda shunaqa bir komediya spektaklini qo'yishadiki, odam necha marotaba kulsa o'sha spektakl davomida, demak, u shuncha pul to'laydi. Qanday qilishgan? Mana odam o'tiribdi. Uni sideniyasining to'g'risida maxsus bir datchik qo'yilgan. Va u yerda skaner qo'yilgan. Har safar odam jilmayganda, ya'ni tabassum bo'lganda, shundoqqina 30 sent uni hisobiga yoziladi. U shunchalik mashhur bo'lib ketdiki, butun Yevropadan, butun dunyodan Barselonaga kelishgan paytda albatta o'sha spektaklga kirishadi va aktyorlarni, demak, maqsadlaridan biri bu albatta kuldirish va ko'proq kuldirish. Hech bo'lmasa o'sha 24 evroni ishlab olish maqsadida. Nima deb o'ylaysiz? Bizda O'zbekistonda ayniqsa yoshlarni teatrga qiziqishlarini uyg'otish uchun nima qilish kerak? Endi hamma narsa asardan kelib chiqadi. Yaxshi asar bo'lsa, rejissyorlar bor, yo'q emas, chiroyli qilib qo'yilsa xalq kelishi mumkin. Lekin bizning teatrda xalq ham yomon emas. Qo'yilgan spektakllarimiz ham hammasi me'yorli. Lekin menimcha anshlag bo'lmayapti. Yo'q, anshlag bo'ladi bizda. Har kuni, har safar. Endi har doim yaxshi spektakllarda bo'ladi. Biz o'ynagan davrda o'ynagan spektakllarimiz 20 yillab ham ketardi. Lekin so'rab kelishardi bizdan. Kim o'ynaydi, shular o'ynaylami, yo'qmi? Endi zamon ham zamonasiga qarab degan gap bor baribir. To'g'ri. Bizda ko'p yil qo'yilib ketibdi degan gap bo'lmagan. Yaxshi. Adashmasam, Kelinlar qo'zg'aloni spektakli 18 yil qo'yilgan-a? Endi boshqa teatrda, Hamza teatrida. Ancha yil qo'yilgan. 18 yil Zaynab bilan Sadriyeva o'tib ketgunlarcha qo'yildi-da, keyin bir qo'yib ham ko'rishdi. Bizdan teatrdan ham Farg'atib ham, Obarib ham o'ynatib ko'rishdi. Lekin endi hammani o'zini roli degan gap. Savol. Sizni eng yaxshi ko'rgan serialingiz qaysi? O'zbekistonnikimi yoki butun dunyo miqyosidami? Va nima deb o'ylaysiz? Bunaqa, demak, serial sistemasini balkim teatrga ham qo'ygan yaxshi, xuddi Sitsiliyaga o'xshab. Mana Turkiyani seriallarini ko'rdik. Mana ayolni ko'rdik. Mana bir narsa hozir ketyapti-ku. Yaxshi kelin. Endi bizani xalqqa bunaqalarni ko'rsatib bo'lmaydi baribir. Qanaqa seriallarni ko'rsatish kerak bizani xalqqa? Tomoshabinga san'atkorlar nima deydi, san'atkorlardan olish kerak ular. Shunaqa narsa qo'yish kerak. A bizda nima bo'lyapti hozir? Otasi nima bolasi urgan, er-xotin bir-birini urgan, endi bu shundan tarbiya olishadimi, misol uchun? Demak, sizga hozirgi o'zbek seriallari mutlaqo yoqmaydi. Yoqmaslikda emas, shuni bir o'zgartirib, bir temani boshqa qilish kerak. Qanaqa tema bo'lish kerak? Tarbiyaviy bo'lish kerak deb aytar hamma narsa. Tarbiyaviy narsa qo'yish kerak. Bizani xalqimiz to'g'ri tushunadi. Men endi hozir aytmoqchi, bu narsa bir narsaga aylanib ketmasin. O'zim ham serialda o'ynadim, men bunaqa rol hayotda o'ynamagan edim. Qanaqa? Ozod Shamsir nimasida Yuraklar jangida o'ynadim-da. Buni o'sha Amerika deylar ham ko'rib kelib gapirishdi. Va siz nima bunaqa rol o'ynadingiz deb. O'sha qanaqa rolda o'tdi? Koreyaga odam qizlarni olib ketadigan sotib yuboradi. Keyin tasi bufetda o'tirsa. Shunaqa muammo ham bor-ku, misol uchun. Bufetda o'tirsak, ikkita xotin so'rab kirdi meni. Nima bo'lgan, mamma, keling, keling desa, mamna urushib ketdi. Men voy, ha, tinchlikmi desam, ne var edi, sotib yubordi. Nima dedim, men esimdan ham chiqib ketdi. Nima dedim men, desam, yo'q, serialda ne var edi, voy, u men ne var emas dedim. Bu serial shunaqa. Ha, men shunaqa tarbiya berasizlarmi sizlar dedi menga qarab. Mana teatrimda o'tirgan hamkasblarim oldi. Lekin shunaqalar bor, yo'q emas. Biz shuni o'ynab berdik. Men unaqa emasman dedim. Demak, shunchalik professional darajada o'ynab bergansizki, hattoki xalq ishongan. Sizda hamisha jonli hammasa, bu lekin qachondir fonogramma ishlatgan paytingiz ham bo'lganmi? Yo'q. Hech qachon. Chunki
Biz de canlıydı, müzikantlarımız var, canlı icra etmemiz. Hiç kaçan ağız açmayalımız. Ağız, bir seriyalı bubbalarımız da kanakadır bir idacılığa da aylana digen kuşuğumu, mali şunu koyuyla halktan Rosanıma kegen, hat kegen deyişken ağız mı düşmeyken. Fonogramma gibi nasıl başlayacak kanaka? Şimdi hazır fonogrammalarını şimdi etmeyle deyiş yaptı. Yok, siz de şahsiyim nasıl başlayacak? Endi nima deyman? Ovozi bo'lsa, ashulachi bo'lish kerak. Tushunarli. Shu. Xabaringiz bor, o'tgan yilim Amerika Qo'shma Shtatlarining 41-chi prezidenti Jorj Bush otasi olamdan o'tdi. 94 yoshda. Ularni kundaliklarini o'qiganimda shunday bir gaplarni o'qib qoldim. Ular shunday yozgan. Men bashoratchi emasman, lekin umid qilaman, kelajak avlodlar meni uchta so'zlar orqali eslashlarini. Men adolatli, mulohazali va ishonchli inson bo'lganman deb. Ayting-chi, Naima Pulatovani, kelajak avlodlar qaysi uchta so'zlar bilan eslashlarini istaysiz? Yaxshi, adolatli, mehribon. Katta rahmat sizga.